Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalar do'konimizga трамбовка apparatlarimiz yetib keldi. Bugungi video обзор imizda ushbu трамбовка apparatlarimiz to'liq ma'lumotlarni aytib, narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Трамбовка apparatlarimiz ikki xil turdagisidan mavjud. Kenguru трамбовка va виброплощадка li трамбовка apparatlariz yetib kelgan. Bularda hozir to'liq ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Xo'p, kenguru трамбовка miz sakrab uradi bu. Bitta sakraganda 1,5 tonnagacha yuk uradi. Motori 3 kilovat, jami vazni 70 kilogramm bo'ladi. 220 voltga ishlaydi. Motori toklarining 180 voltgacha pasayib ketsa, bemalol ishlab berishga mo'ljallangan holatda bo'ladi. Endi hop, виброплощадка li трамбовка miz bu ham Merolis brendiga tegishli, motori benzinga ishlaydi. Ot kuchi 7 ta, 170 gilza поршень li bo'ladi. Bu ham o'sha 1,5 tonna yuk bilan трамбовка qilib beradi, faqat bu vibratsiya berib ketadi. Pastki площадка sini размер i 40 ga 60 lik bo'ladi. Mana ko'rishlaring mumkin. 15 kilonyuton, bu degani 1,5 tonna degani. Jami vazni 68 kilogramm chiqadi apparatimizni. Benzinga ishlaydi, 1 soatda 1 litr расход i bo'ladi. Suvli, suv quyib qo'yib, bu yerda o'zini krani bor, kranni ulab qo'ysalaring, changitmasdan трамбовка qilib berib ketadigan apparatimiz bo'ladi. Bularga garantiya 6 oydan beriladi. Виброплощадка liga ham, kenguruga ham beriladi. Bu ham xuddi shunaqa виброплощадка li трамбовка. Endi kenguruni benzinli varianti kerak deganlar uchun undan ham bor, do'konni ichkarisida bor benzinli varianti. Asfalt kesayotgan apparatlarimizdan ham kelgan. Asfalt kesayotgan benzinli 15 santimetrgacha asfaltlar kesib berishga mo'ljallangan. Endi narxini so'ragan akalarimiz uchun 350 dollarga benzinli kenguru трамбовка, tokli kenguru трамбовка miz narxini chiqarib beramiz. Benzinlisi 400 dollar chiqadi. Bundan kattaroq bo'ladi gavdasi ham. Виброплощадка li трамбовка larimiz esa 360 dollardan chiqarib beramiz. Merolis 1,5 tonnaligini. Kichkinaroqlari 1,3 tonnali, 1 tonnalilari bo'ladi. Ularda arzonroq chiqarib beraveramiz. Lekin ходовой lari shu 6 oyga garantiya beriladi. Kimga shunaqa apparatlarimiz kerak bo'lsa, ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, kelib xarid qilishlaring mumkin. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. Manzilimiz so'raganlar uchun manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforini yonginasida joylashgan qurilish texnikalari va сварка apparatlar do'koni bo'ladi.